پیک برای گیم چیم من یه پدرم گیم چیم من اوریزار گیم چیم من مثلا تورس مگزین دنم آلمان این دو سنتکار بود دیده بچکتان آلش کرد بب مامی تیزگ یازب خویل میگم غیبتیه ایرم انسانله چون من کینشم کری دب من بالا چه کام رسخنی کسب یک ساعت لی چون من قمت کیم ل میلیون سوملی کیم آمیم اشانه بازاردن خود دوشان توپس ایرم اکتریس لگه آخش لیکلیک بودن ماشین است لیکلیک بودن ماشین است ای بو برلیت بیارد وای من یه خش کردم که وای بو من چی تیلگا وارب کیل من سی وار که اندزم خیاطم تغییت چقدر من بول دسانت که یه شتر خم نرسالیاری اینستاگرام نم بوسیم سما 200 فاز خشم کیل اند دی وای کیم سان سان دی من دی گویا ایرم لگه کیل نقل کیل نورش کری دو پاس لش کری کیون اوز برای کیا قاین نسن اولی یه شب کورسون چنچ خاطر یو ایران بامید یو نمادر بولاد. بلیم. خودین لرم من که خیانت خلاده، مینس میده، کم استاده. کل واردم دی. سردار مزق لام تورس. این بذم یه تامیم از ایران مزگه بذم. هر گل دم ندید کورس دادگون بودم. من شو بازار ده اشلاب ترب ایالم که بیت گل آبر مگه نم مگه آلم کنده. ایال ایالیم بار، ایاریم بار، ایرکنی کریم بار، کریم اسیم. مین ایرادیس کوچلی بگم لام بابرسز افکر کیشات. خلق بیاد و ببترب بیاد و ازن عقلیلی نبیارد چکشاده دی شایدم بارده بوزم باب تیورم سیم کجراهی ولی بولن کیش کلش بولن یه پنکتوال نیست بولن کیچ راست 100 دقیقه 16 کیلو شپکلی افکاس بولن غشم کلنده دوت لیم کیچ راست اونوانه بوسن مین تیگه ده یه مالی بوسه بوسن مین چه قواد ایده یشاسن آدم ازور گروپه کیچ کالدم ازور دیش نیوک کیچراس شنا قیند سنت رو انسان لبر ماشین ترشان من کلگانیم بلیم اتیمی زرداش نشکشت سبب چون کی اشلامید زمان اشلامید قناقس از گلاب نرول اون اشیز چون سلگ قناق خرام یولان تفسیر خلاص شد بو وحشیلی در مشکل چکت ولی بل سیوی شد دبزن قش کوزم زن قویب که من بارگم من میگم نه قدر دیل من او پای ترم تویم بود که پای ولی نم عدلار بار من نالدم بارم شو گذیت اصلاً من اش پیت کن جای لارا بگن کنده. السلام علیکم خورماتلی یوتیوب تا اصلاً اینترویو تو کانال نه خورماتلی گذارت اصلاً البته صحبت لارم از لرگه تقدیم اتلاشیدن بس جدیم ممنون مس و گلدهگی مهمان مس اکتریس نرگیز عبداللهیه. السلام علیکم عزیز مخلصلر. اکیم سردار تکلیف چون رحمت. رحمت جدیم. بزام بودم من. بزام خورسام بودی. من بعینگو کنده من کیم چقدر دیگه امبوسی استودیام از گی امکان قدر وقت آب کلیش حرکت لی لیکن سه وقت آب شیز جدیم قیم بود که تو بون سبب نمی اوزو بعینگو کنده نمی بلن بانسیز. خازشون ادم آخچیدم ازور سرام آخچیدم. چون که کینگی میخوان ما از بیانسلنی ز کردیم لیکن خورسام بودم مخلص لانه کرب. سیوم که جریان دیدی خازر اکیت سریال گذاشته بودم کوب قسم بی سریال بگانه چون برکم اوتا برکم بوتا بگانه چون سال وقتم زخ بپول چون چون ازور سری ما یه نبر یه وای اون زیگه یازدم کوب ازور داد من سه نه فقط اکتریس بلکه بگویی کنده باش لوچلیک ساخستیم کوری اپ نزد سامو بالا قبلا میداده بو باش لوچلی بو ازدنج کن تشابوس بودم یا که شو یا که سیز اوز تکلیف کلشت مه باشلو چیلی ده اوز تورزه شو چرخ بلک ویدیو فیلم ده چکن من کیگن آنچه پایت لدن کیگن برنچ بولب رخصت لکه تکلیف خیگنید لب برنچ بولب خمکمز سیوگن سنت کارمز بار چیتیم گپ که استاله او شو آدم تکلیف خیگنه ما هاین خالا اوزو او درجه ده باشلو چیلی قلامی منده قرقو بولب یو یو رحمت بشنده کیگن آنچه وقت اوت کن نکیگن و با کوبشلیتان تکلیف چشته توی گن مگه بچک میس باشلو چلی کرکو بولرده چونکه اونو چون با تجربه کوب را کرده من ازم دستیز مادم بنا رسانه کن معرف خوده اکیم از بارده تلی باشلو چه بل سیز من من شو اکیم از تکلیف خواهد ل آپش نگش نگ توی بول چه خس مادم یو کرکم اما اینجا پرامی ما یورین یورینده باشده اوز نریاز بیارده ل و بو خالدلا یه چکب سیکن است اورگاندی، لکن بربر زور باش تو چیمان دو اتامی ما دارس. ایو. که چیزی که اورگاند کیوم ما. بعین کنده تلویزیونی دیم کورگالی گنوس چیمان هر شوالرده. شون چون شونه که بچکان سوالیده و یه نفر عموما سنت ساخته که اومه ایجاد
ijod emas, umuman san'at sohasiga kirib kelishingizda u birinchi bo'lib sababchi bo'lgan bu adashmasam shu charxpalak. Charxpalak kino sohasi. Ha, kino sohasiga. Oldin o'zi 12 yoshimda, 11 yoshimda 3 kun ko'rsatuv bo'lardi televideniyada. Shu kichkinaligimda mana shu ko'rsatuvlar kichkin-kichkin sahifalarga chiqib yurardim. Keyin raqs to'garaga qatnashganman. Men raqs ansambliga ustozimiz O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Azim Azizov, O'zbekiston Respublikasi xalq artisti Ziyoda Madrahimova va Nasiba Madrahimova ustozlarimga rahmat deb qolaman. Shular yordam orqali keyin shu chaqpayda raqslarimga ko'p yordam berishdi. Shu shunakin sekin asta 1997 yil oxiri 98 boshlarda shu chaqplak o'zi film Bujon obraziga birinchi debyut kinoyim bo'lgan. Birinchisi. Bu ham oson bo'lmagandir kelib, u paytda ham shunaqa proba topshirish. Yo'q, bunda bilasizmi qanaqa bo'lgan? Men do'konam bilan kelganman. O'zi to'g'risi, men unda mashkurada o'qirdim. Tikuvchilikda o'qib yurgan paytim qo'limda andazalarim bor edi. Qop-qoragan qiz edim hozirdagan. Oddiy yurardim, choshlarim uzun edi. Shunda dugonam bilan kino probaga kelganimda u qiz kirib ketdi shu chaqiruv video film Bujon obraziga. Men tashqari turuvdim, lekin to'g'risi bilasizmi Sardor, men juda ham ko'p niyat qilaman. O'xshasa o'xshamasa Allohga tavakkal qilaman har bitta qadamimda. Etardim-da yoshligimda, ey xudo, qani mana aktrisa bo'lsam, yo qo'shiqchi bo'lsam, yordam ber deb, chunki ichimdan yaxshi ko'rardim. Shu taqdir taqozasidan shu dugonam bilan keldim, u kirib ketdi. Proba topshirishga men aytdim, men ham kirsam bo'ladimi desam, yo'q, spiskada yo'qsan dedi. Xamaylandi, bir ichim g'alati bo'ldi, gaplash, mani chetda turaman, ko'raman kinoda qanaqa edi. Yo'q dedi. Keyin bo'pti deb chetda turdim. Qarabdi ko'chada. Keyin shu payt mana shu kinoning operatori rahmatli Akmal aka chiqib, operatorlar bilasiz ko'zlar bilan qaraydi chetda mundoq-mundoq. Matevsi ko'p ko'rdi kishini uni qaravadi deb, bu g'alati bo'ldim men de. Keyin kelib aytdilar, ismingiz nima, Nargiza? Biz shunaqa hozir dedilar, shunaqa kino proba o'yamiz Bujon obraziga. Men sizni shu qiyofada ko'rdim. Yuring qizimni topshirib ko'ring dedim. Aytdim, yo'q, o'rtog'im kirdi. Yuring, yuring deb olib kirdi. Endi bilasizmi, hali o'tmadim, lekin xayolimda o'tdim. 7-chi osmonga har qadamimda ey xudo yordam ber. Ey xudo deb kirdim. Juda ham ko'p qizlar ekan, spiska bor. 63-chi qiz bo'lib o'tdim shu kinoga. 63-chi, chunki ismimni yozishadi 63-chi deb. Sizda qolgan-a hali? Qolgandek kirdim, rol ijro etib ko'rishdi, raqsga tushirib ko'rishdi, o'zim bilan suhbatlashib, keyin mana biz oxiri topdik, 3 oy deganda qiz topdik deshti, keyin shundan keyin xudoning qudrati bilan kirib ketdim. Va mana shu bu serial, kino serial, charxpalak serialini qay darajada sizni hayotingizni o'zgartira oldi? Ancha payt bir yosh bo'lganman to'g'risi, lekin ko'zingizni ochib yumsangiz tanilasiz degan narsaga men uncha ishonmasdim, lekin xuddi shunaqa bo'ldi. Uyg'onsiz yulduz. Ejayin yulduz demayman, odamlar tanib, lekin o'tdi mani rolim glavniy emas edi. Men ikkinchimi, uchinchi darajadagi rolda edi. Lekin shu efirga chiqqandan keyin bir haftalardan keyin odamlar ko'chada Bujon, Bujon ko'rdingiz mani kinoda Bujon bir boshda o'rgana olmadim. Bujon kim aytyapti hammasi? Bujon, Bujon. Keyin man taxallusim o'tdi, shunaqa edi-ku. Akalarim erkalab chaqiradi. Shundan keyin Bujon bo'lib ketdim. Xursand bo'ldi, yoqimli. Mana shu kino sohasiga kirib kelganingizni his qilgansiz, to'g'rimi shunda? Shundan keyin bir qanaqadir shu kino sohasida tahsil olishga bir o'zingiz harakat qilib ko'rmadingizmi qiziqib? Bo'ldi, chaqirishdi teatraniga ham. Shu xalqimiz suygan, mani bir yaxshi ko'rgan san'atkorlarimdan biri O'zbekiston xalq artisti Yoqub Ahmedov shu teatrga chaqirdilar. Lekin odamlar sal ruxsat bermadilar, sababi hunar o'rgan, ertaga san'atkor bo'ling, turmushga chiqish kerak bizga o'zbeklarda, bilasiz. Shunga yo anaqadan qolib ketasan ishlaringdan deb shunda ruxsat bermadilar, lekin niyatim bor edi, lekin afsus kira olmadim. Kino sohasiga ruxsat bo'lgan, lekin teatrda ishlashga, shu o'qishga sal anaqa qilmadi. Bizda odamlar ko'proq shu kichkina 3 oylik, 2 oylik bo'lsa, anaqalarga tashirdilar. O'rgan, bu narsa o'rgangan, shunaqa. Bo'sh o'tirmaydi. Bugungi kunda qay darajada oilaviy sharoit bunga yo'l qo'yadi? Turmushga chiqqanimda o'zi yo oila, yo san'at deyiladi baribir. Men ishonmayman. Yo san'atga, yo oilani olib ketasan degan erkak kishiga men hali ko'rganimda yo'q. Men buni to'g'ri ham tushunaman. Lekin turmushga chiqqanimdan oldin men o'zim aytganman, oilamni tanlayman deganman. O'zim niyatim.
xo'jayinim mudoxolasi yaxshi insonga turmushga chiqsam, oilada o'tirib, shu bolalarga qarab niyat. Chunki birinchi turmushimdan juda ham ko'p pand yeganim uchun, yosh bo'lishimga qaramay ko'p qiyinchilik ko'rganim uchun ikkinchi turmushimda oilani his etaman deb o'ylab shunga rozi bo'lganman. Lekin san'atga chiqmagan edim. Baba shu jida guli Begona bahorda o'ynagandagi jida gulida Anvar Sobirov bilan birga chiqamiz ekan, shu jida gulini ham sizlarga atab yozilgan shu muxlislarni iltimosga binoan sizlar bilan chiqishinglar kerak deganlardan keyin Ibrohim akam yaxshi ko'rgan rejissyorim shu Xo'jayindan so'radilar. Ruxsat berganlardan keyin shu jida gulida o'ynadim. Nega ancha payt baribir yo'q bo'lib ketdim san'atdan, umuman yo'q bo'lib ketdim. Jida guli, misol uchun mana Begona bahor filmi haqida so'rashgan. Mana shu Begona bahor filmidagi sizni obrazingiz sizni hayotingizga qay darajada yaqin? Shu sizni haqiqatan faqat siz uchun yozilganmi shu? Sizni hayotingiz yozilganmi shu? Yo'q, hamma shunaqa deydiz. Hamma deydi, siz o'zingizni o'ynaganda, ya'ni ayolning dardini qilib berganda sizni hayotingizmi? Yo'q. Men 100% demayman, to'g'risi 100% demayman. Endi yolg'on bo'lar. Qaysir jihatlari bo'ladi. O'zimni himoya qila olmasligim xarakterimdan kelib chiqqan holda. Shu jim-jim turmushga chiqqan bo'lishingiz kerak. Shu ota-onangiz gap quloqingizda turadi, jim gap qaytarma, chidashing kerak, sabrli bo'l, o'lib ketsang ham sabrli bo'lishing kerak degan narsa bor. Sal. Endi bu narsani tushunib yetibman. Qola o'lib ketguningizcha sabrli bo'lib, oila makan deyishingiz kerak emas, to'g'risi. Chunki chidaydigan oila bor, chidamaydigan oila bor. Chidaydigan insoningiz bor, yashaydigan, chidamaydigan insoningiz bor-da. Shun endi buni Yani hammaga emas, endi ayrim qizlarimiz ham bor, yengil tabiat turmushga chiqsa bir pasda xo'jayinni kiyim olib bermasa, yoki bir restoranlarga olib bermasa, yoki bir qo'liga iPhone, telefon olib bermasa, bir pasda ajrashadi, bir pasda ota-ona, u boshqa narsa umuman. Lekin hayotda ichki bir-biringiz bilan tushunib yashash u boshqa dunyoda. Shu. Bu ishonchga borib taqaladi adashmasam. O'z umuman san'at sohasiga kirib kelishingizda misol uchun hammani o'zi orzu qilgan, havas qilgani nima deydi, bir kumiri deyiladi. Shu o'zbek aktyor yoki aktrisalardan kimga havas qilib kino sohasiga qadam bosgan siz? Yoshi ulug' san'atkorlarimizni yaxshi ko'raman juda ham. Gulchehra Rasadovayevani, Lola Eltoyeva, Muqaddas opam, Saida opamni juda ham yaxshi ko'raman. Bor san'atkorlarimiz, Mesara Bertuqulova, ko'p san'atkorlarimizni hurmat qilaman, shularga havas qilib shu san'atni men uchun ayol, bilasizmi, san'atkori xulqi chiroyli bo'lsa, san'atini yaxshi ko'raman. Agar xulqi xunuk bo'lsa, san'atini yaxshi ko'rmayman. To'g'risi. Bir xilla xulqi bu yoqda bo'lib turib, bu yoqda o'zini aqllilini berib chiqishadi-da, g'ashim keladi-da. O'zing kimsan, san deyman-da, xalqqa aldashga bizning haqqimiz yo'q. Oldin bu yoqda o'zing chiroyli qilib qo'y, keyin chiqib aqllilini gapirsang bo'ladi. Nimagadir faqat ana tushkunlikka tushgan rollar to'g'ri keladi sizga. Gapirmayman shunaqa. Bu nimaga bu sizni xarakterizdan kelib chiqqan holda yoki siz o'zingiz shunaqalarni tanlab-tanlab shunaqalarga tushasizmi? Yo'q, tanlamayman deyman. Menga shunaqa tushib qoladi hamma narsa, hatto klip, hatto komediya, kino bo'lsa ham baribir yo ikkinchi xotin, yo erim bo'lmaydi, yo nimadir bo'ladi. Bilmayman. Shunga hayron. Yaqinda mana shu o'ynayotgan kinolarimda ham xo'jayinlari menga xiyonat qiladi, mensimaydi, kamsitadi. Demak, aytdim, kulvordim-da. Nimaga? Demak, aytdim, nuqul silib bilib topasizlarmi? Demak, boshqacha rol bo'lsa-chi, aytsam, yo sizni yuz qarashingiz, ko'zingizga sizga shu to'g'ri keladi. Sizni boshqa qiyof yo'q, balkim chiqardim sizlar izlasanglar. O'zimiz lekin yomon rol o'ynamayman hech qachon. Salbiy emas. Ana lekin qattiq qo'rqoq bo'ladi-ku, shu stri ayollarning roli bo'lsa o'ynardim jonim bilan. Lekin men xursandman. Baribir shunaqa rol ber, lekin mazza qilaman. Qiynalgan obraz bo'ladi-ku. Sardor mazza qilaman, to'g'risi. Juda ham mazza qilaman. O'zingizga ham yoqadi? Yoqadi. Shu rolda. Qattadir eta olmagan gaplarimni, hislatlarimni shu kinolar orqali chiqarib olaman-da. To'g'risi. Yo, bilaman, mana intervyuda bugungi kunda ijtimoiy tarmoqda juda ham ko'p tarqagan qaysir intervyudagi gapingiz? Zo'r TV'da Anor. Ha, o'zingiz bilasiz. Ayollar haqida, erkaklar haqidagi fikringiz. Buni o'ziga qanaqa ta'rif berasiz? Buni qanday bir boyitib bera olasiz? Kutilmaganda suhbati bo'ldi. Qanaqa mana endi kechqurun xizmatdan chiqib bordik, taklif qilishdi.
yig'lamayman deb borgan edim, to'g'risi. Ichimdagi gap. Men kishi ko'ziga yaxshi ko'rinib, yo o'zim ayblarimni bekitib unaqa emas. Ochiqsman, voyam sizga aytdim, ochiq suhbat beravering. Hammaga ham birdek yoqmaysiz, to'g'risi. Chun berdim, lekin ko'pchilik bilmadi, Instagramlarda, shu Facebooklarda tarqab ketibdi, hatto ko'cha-ko'lada bozorlarga borganda ham akalarimiz, erkaklarda ham aytishdi, "Ey, bujon to'xting, sizni ko'rganda rahmat demoqchi edim, nimaga?" desam, "Mana shu intervyuingizni ko'rdim. Men shu bozorda ishlab turib, ayolimga bitta gul olib bormaganim menga alam qildi. Men shu yerda qo'limda hamma narsa bo'lib turib, ayolimga borib ko'lini ko'tarmagan ekanman. Demak, ayoli shu darajada ichida ekan, biz qozon tovoqqa tiqib qo'yar ekanmiz, ishimiz ham bo'lmasa ekan deb rahmatni ham aytganlar bo'ldi. Ayollar ko'pincha gapirishdi, shu endi biz ham yeta olmaymiz erimizga, biz har galda mana deb ko'rsatadigan bo'ldim, telefonimni deb. Endi buni hammaga aytganim yo'q, aytdim-ku, ayollar ayoli ham bor, ayyori ham bor, erkini kerigi ham bor, kerak emasi ham bor. Bu hammaga tegishli emas, to'g'risi. O'ziga kerakli odam o'zini gapini topadi. Ha. Egasini topadi. Aktrisaligingiz, masalan, sohangizni tushunadigan turmush o'rtog'i bilan yashaysizmi? Biz har xil gap eshitganmiz. Iltimos shu savolni bering Sardor aka deb yozishgan. Endi to'g'ri, ko'pchilik gazetalarga ham ko'pirtirib ham yozib yuborishdi. Intervyulardan. Endi ko'p birinchi turmushimdan ko'p aziyat chekkanim uchun, nohaqlikka qolganim uchun ham bunisiga kelganda ham uje chidolmas ekansiz odam. Men o'zimni o'sha aytgandek aybim o'zimni himoya qilish bilan olmayman. O'zim to'g'riligimni aytsam, shu odam ishonmagandan keyin uje asabim qonmaydi. Endi o'sha paytda to'g'ri bu narsani men bitta mani hayotim yoki menga tegishli demadim, men umumiy qilib ham gapirganlarim bo'lgan, chunki ko'p ezilgan ayollarni ko'rib, nohaqlarni o'shani kelib chiqqan holda gapirganman. Hozir yaxshi, mana yashab kelyapmiz, ikkita farzandimiz bor. Lekin baribir odamning dili bilan tili bitta bo'lish kerak hayotda. Er-xotin bekorga bitta juft bo'lmaydi, olmani bitta qilib bo'lmaydi-da, bir yog'ini nariga tarib ketasiz, bir yog'ini bu yoqqa. Shuning uchun tushuncha, baribir ishonch. Agar atrofdagilarning gapi bilan, dididisi bilan yo o'zini fikrsiz bo'lsa, u hayotda yutqizadi, odam yutqizadi umuman. Ayolimni erkim yutqizadi. Ishonch kerak deb o'ylayman. Bitta gapirasiz, to'g'riligingizni, ikkita gapirasiz, menga ha deb aytib, ha deb sizga unaqa edi, bunaqa edi degandan keyin odam portlaydi-da, menimcha. Bilmadim. Yer tegida yurgan baliq ham, ilon ham chiqib ketsa kerak. Shuning uchun odamda ishonch bo'lish kerak deb o'ylayman. Iltimos qilardim ayollarga ham, erkaklarga ham, ayrimlarga qovus ichidagilarga, ayolinglarni yoki turmush o'rtoq xo'jayinlarni qalbiga quloq solinglar. U nima demoqchi, nima xohlayapti? Nimaga bu yomon bo'lib ketyapti tili? Nimaga bu zahar bo'lib ketyapti? Demak, bu yerda mening ham aybim bordir degan narsa bo'lish kerak. Faqat sen yomonsan, sen yomonsan desangiz bo'lmaydi, to'g'risi. Chun hozir yo'q, yaxshi muxlislar, Alloh shukr. Yaxshiman. Balki mana boyagi yuqorida aytib o'tganingizdek, yo oilani yo san'atni tanlash kerak deyilgan tanlovni ichida balki san'atdan voz kechgan holda faqat oilani tanlaganda bu oila mustahkamroq bo'lishiga qaysidir ma'noda o'sha ishonchsizlik. Men oilani tanlagan, o'zlari kelgan mayli san'atga chiqqin deb aytganlar. Men oila mana haligachon aytaman, haligachon aytaman, men oilani birinchi o'ringa qo'yaman. Agar yo hozir chiqma bo'ldi san'atga, yig'ishtir hamma narsalarni, Instagram nima bo'lsa ham desam, 200% xursand bo'lib yashiraman. To'g'risi 200%. Men masalan san'at yo karyera demayman hech qachon, chunki bu qarsa ham masalan odamlar olqishi ham, sizga shirin gapi ham vaqtinchalik deb o'ylayman san'atda, to'g'risi. Shuning uchun u bizda yo oilani yo san'at tanlashda emas. Tushunarsiz ozgina bir ikkita savollar, tushunarsiz gap so'zlar, aytaman o'zini fikr bo'lish kerak. Avvalambor insonni o'rtoqlar yaxshi bo'lish kerak. Avvalambor oila muhiti tarbiya go'zal bo'lish kerak. Agar tarbiya go'zal bo'lmasa, ayrim ota-onalarning o'zini tarbiyasi go'zal bo'lmasa, farzandidan aqllini, yaxshi tarbiyani so'rab olish haqqi yo'q. Oltin ota-ona o'zi tarbiyasini zo'r qilsin-da, keyin oilasini. O'zingiz shunaqa insonlar bor, o'zi baxtsiz bo'ldimi, qanaqa tur ma'noda o'zini aybi bilan baxtsiz bo'ldimi, bolalarni ham baxtli bo'lishini xohlamaydigan insonlar bor ekan. Men endi shuni tushunib yetdim. Tushundingiz? Go'yo ayrimlarga kelin qul, kelinni urish kerak, do'pposlash kerak. Shunaqa narsa-da, unaqa bo'lmaydi. U ham birovni bolasi. Kuyovni o'zi bir oy, ikki oy qaynanasini uyda yashab ko'rsin. Savol.
qanaqa bo'ladi? Dodlab yuborishadi. Bir kunga, ikki kunga kechirasiz, masalan, qaynonangizga borsangiz, o'tira olmaysiz, to'g'rimi? Xijolat bo'lasiz, o'tda qanaqa shunga o'xshab birovni qizi u ham, yaxshimi yomonmi oldi, shirin gapir, shirin gapirishingga ko'nmadimi, keyin boshqa joyga qil. Unaqa bo'lmaydi-da. Shuncha avvalambor oila tarbiyasiga, ildiziga toza bo'lish kerak. Keyin hamma narsani chiroyli ko'z bilan qarash kerak. Keyin o'rtoqlari yaxshi bo'lish kerak. Atrofingizdagilari yaxshi bo'lmadimi? Baribir ming irodangiz kuchli bo'lgan bilan baribir sizni olib kirib ketishadi. Shuning uchun men o'rtoqlarimdan men ko'pchilikka qo'shilmayman, agar bilsangiz. San'at sohasida ham ko'p joyga borib o'tirmayman, yig'inlarga yo bir mana bayramlar bo'ladi, yangi yilda boshqa o'tirmayman. Chaqirishadi, xursand bo'laman, rahmat. Joyga qarab boraman. Chunki sizni o'zingiz joyingiz bor, kurugingiz bor, bor. Bu degan u odamni kamsitmoqchi emasmi? Ularni tarbiyasi sizga ta'sir qiladi. To'g'risi. Demak, qilishim kerak. Baribir shayton bor-da o'rtada. Qipta qilib ko'rsam-chi, mana shunday bir ko'cha tilida bir gapirsam-chi, yoki mana shunday bir kiyini ko'rsam-chi, u kiyinyapti-ku, hamma qarayapti-ku. Deysiz, baribir to'g'risi-da, shuning uchun shayton bor deb o'zimni bab tiyib yuraman. Mana shu bugungi kunda mana san'at vakillarini ham hammasi bilan qo'shilmayman, hammasiga ham qo'shilib o'tirmayman degan gapingizdan kelib chiqqan holda. Uzr, lekin to'g'ri tushundim. Yo'q, yo'q, yo'q. Bu to'g'ri tushunildi. Bu to'g'ri tushundim. Bugungi kundagi mana yosh aktrisalar, mana siz ham yosh aktrisa bo'lgansiz o'z vaqtida. Mana o'z aytgandek, siz vaholanki debyut rolingiz bilan siz respublika tanigan. Respublika qo'li bilan ko'rsatadigan darajaga yetib borgan. Lekin bugungi kunda u darajadagi bir effekt bo'lmagan bo'lsa-da, lekin bitta reklamli rolikda, klipda yoki kinoda o'zini bitta chiqishi bilan o'zgarib qolgan. O'zgarib qolgan aktrisalarga qanaqa qaraysiz? Bilarkansiz-a? Endi g'ashim keladi, dotlayman. Ayniqsa syomka jarayonlarga bularni kech kelishi, bularni punktualnosti, bularni kechirasiz, yuzdagi 26 kilo shpaklyovkasi, bularni endi bilmadim, uzr. Meni gapirish haqqim yo'q, uzr men bor. Men kim o'ziga tegsa tegadi boshqa-ku. Ya adashmasam haqqingiz bor. Uzr yo'q, balki men haqqim yo'qdir, chunki men san'atni qoyilmaqon qilib o'ynab qo'ygan joyim yo'q. Men qoyilmaqon bir chiroyli bir zvezda emasman, yo bir krasavitsa emasman, to'g'risi-da. Endi uzrku bilmadim. Ayrim rejissyorlar ham mana shu kechikgan aktrisalarni, mana shu ani hurmatga loyiq emas san'atkorlarni podxod qilishiga men kilanib qolaman. Keyin bitta tochkaga, bitta fikrga borasiz-da. Demak, deysiz. To'g'risi, ochiqni aytaman. Demak, yo'q, katta pul berilgan. Yo'q, demak, o'zligi biladi o'zaro suhbati deydi. Chunki g'ashis keladi-da. U o'ynamaydi, boshqa qiladi. Darji kelgandan keyin bilasizmi, sarda? Uzr, gruppa kechga qoldim. Uzr, dish yo'q. Bizga dolzhimiz ularni kutishga, bizga endi gapirib g'ashim ketdi. Hattoki rejissyorlarning unga bo'lgan munosabati ham boshqacharoq, hech narsa bo'lmagandi. Kechmiz ma. Agar biz sal kechga qolaylik, sal o'zgarib qolishibdimi? O'zligicha yosh katta bo'lib qoldi, o'zi kerakmas edi bular, o'zi. Qanaqa edi-de? Deydi. Bilmayman nega. O'zingiz mana, o'zingiz farzandlaringiz shu sohani tanlaganda. Kapitan aytaman, shu to'g'ri, masalan, men ham kechga qolaman, lekin ogohlantiraman. Baribir 10 minut kechga qolaman yoki 15 minut deb ogohlantiraman, lekin vaqtida kelishga harakat qilaman deb, imkon qadar. O'zini hurmat qilmaydigan odam, o'zidan e'tibori yo'q odam, e'tibor talab qilishini xohlaydigan odam shu narsani qiladi. Hamma kelganda uni kiyimiga baho berishingiz kerak. Uni kelganda hamma kutib olishga baho. Shuncha o'zini hurmati yo'q odam shu ishni hurmat qilgan odam o'zini bu ishni qilmaydi. Hamma bilan bir xil teng bo'ladi. Tushundingiz? Men kechiras unvoni bo'lsin, men tegida yangi Malibu'si bo'lsin, men uch qavat uyda yashasin odam. Insonmiz, to'g'risi. Inson bo'lib kelganimizga sardor xursand bo'lishimiz kerak. Agar bitta qo'y bo'lganimizda yo bir quyon bo'lganimizda so'yib tashlasa bizni hidimizni hech kim tanimaydi, bilmaydi. Insonmiz, yo'q, xursand bo'lsin. Xudo bizni shunaqa yaratganiga. G'ashim keladi. Mana shu narsalarni kimdir yo'q bu yaxshi suhbat zo'r. Har doimgidan ko'ra boshqachaligiga o'zim xursandman bugungi suhbatimiz. Va albatta siz bilan bo'lgan suhbat yaxshi. Yo'q. O'zingiz kerakli yaxshi savollar berasiz.
mana kelgan aktrisalarning kiyimiga, makiyajiga deymizmi, shularga e'tiborni tortish kerak deganlar. Sizda bu daraja bu qay darajada rivojlangan? Misol uchun kiyimim bilan yoki ko'rinishim bilan tortishim kerak degan narsa sizda qay darajada yoki siz aynan hozirgi kunda men kosmetologlarga boradigan bo'lib ketishgan, hattoki erkaklar ham borishligini eshitdim. O'zim va ijtimoiy tarmoqda ko'rdim ham, hattoki rahmat Butix uchun deb intervyu bergan yigitlarni, erkaklarni ko'rdim o'zim. Siz bu qanaqa qaraysiz va albatta siz ham borasizmi? Shu kosmetolog. Biz to'g'ri kiyimga deganingizda men yo'q, to'g'rimi? Sahnalar bo'lsa va ko'ni kiyib chiqdim, lekin ko'chada oddiy kiyinib yuraman. Oddiy kiyinib, bozorga ham tushaman, big barakaga ham tushaman. Ipodromga ham tushaman, Urizorga ham tushaman. Masalan, to'g'risi magazindan ham olaman. Bu o'zimni sharoitimga, o'zim xohishimga qarab. Endi san'atkor bo'ldingiz deb butikdan olish kerak deb mamitizga yozib qo'yilmagan. To'g'risi. Men bola chaqam rizqini kesib, men o'zimni sharoitimdan o'tib ketgan holda hop topaman, Xudoga behisob shukr, kamim yo'q. Deb men shu xalq uchun, xalq dema kechirasiz, shu atrofimda san'atkorlar mana yo'q gapirsak, ani g'ibatchi ayrim insonlar uchun men kiyinishim kerak. Deb men bola chaqam rizqini kesib 2 soatlik uchun men qimmat kiyimlar, million so'mlik kiyimni olmayman. O'shani bozordan xuddi o'shani topasiz. O'zini kerakli narxiga. Ochig'i to'g'risi. Maqtanib, men butikdan oldim yoki palonchi unaqa yo'q menda. Borimmi kiyaman. Mana borimga qarab ish qilaman. Keyin salonga kelsak, men Mubina salonida shu mamlakat Nargizlarga boraman. To'y hashamlarda syomka jarayonlarida men ularga mindan ming rahmat deyman. Vaqtliga bormi, yo'qmi, meni doim kutib olishadi. Makiyajim ham, masalan, oddiy qilishadi, samimiy, oddiy, ya'ni естественный bo'lishga harakat qilishadi-da men bilan. Men xursandman, o'tga bormayman demayman. Salonga boraman, soch turmagimga, makiyajimga. Endi ayol kishi turganga borish. Borishingiz kerak. Men rahmat deb qolaman ularga mindan ming. Shuncha mana san'atkorlarni ham yuborvonman, yo'q deyishmaydi-da. Juda ham yaxshi insonlar, ming rahmat. Lekin kosmetologga boraman, yuzimni endi chiska qilasiz, tozalatasiz, boshqa qilasiz, lekin u botox, gel, pel unaqa narsalarga yo'q, bormadim. Men mana ajillarim bor. Hali mana chencha hali yetib kelmadi, endi sekin-sekin balkim yoshim sal katta bo'lsa bo'l, lekin yosh bo'lib turib borayotganlarga bilmadim. Ularga hech narsa deya olmaysiz. Men bilmadim, kerak emas edi. To'g'risi, u o'zing chiroylisan, o'zing go'zalsan. Ba'zi odamda mimetik ajin bo'lishi kerak, va kulganingizda kechirasiz, shunaqa endi san'atkor insonlar bor, mashina turishamdan. Kulgani ham bilmayman. A televizordan shuna chiqishadi. Sabab chunki ishlamaydi deyman, ishlamaydi. Tushunasizmi? Endi bilmadim. Men endi bir narsa deya olmayman, desam xafa bo'lishadi boshqa, lekin yosh kerak emas edi. Paka kerak emas. Bu mana san'at sohasini nima desam ekan, virusini deymizmi, kasalliginimi, bu siz his qilgansizki, buni juda ham bir haligi nima deydi, o'ziga tortib turadigan jihat qay darajada ekanligini bilasiz. Buni ham qay darajada ekanligini bilasiz va farzandlaringiz shu sohani tanlasa, bunga qanaqa qaraysiz? Mana qizlaringiz, to'g'rimi? Qizingiz bor, o'g'lingiz bor. Bular tanlasa, ayniqsa qizingiz bu sohani tanlaganda qanaqa qaragan bo'larsiz? Og'ir savol. Qizim juda ham yaxshi ko'radi san'atni. Hozirdan 7 yoshga to'ladi, xudo xolsa 20 martda. Juda ham san'atni yaxshi ko'radi. Endi tushuntirib bera olmayman. U birga bir olib qilib beradi, deb yo'qda televizorda nimani ko'rsa, o'shani qilib beradi. Keyin bir narsani bersiz, mashhur haqida mana sanga pila, pila haqida bir etki bilmasiz, ketdi pilani shu o'zidan kelib chiqib. Endi san'at tanlashiga agar yaxshi san'atkor bo'lsa, fidoiy san'atkor bo'lsa, faqat san'at yo'lida to'g'ri ketsa, xudo xolasa men qarshilik qila olmayman. Chunki farzandingizni yaxshi ko'rgan kasbidan yulib boshqa kasbga bersangiz, baribir bu kasbdan chiqib boshqa yo'lga ketishi mumkin-da. Qoldan qalbiga quloq solaman. Agar sal noto'g'ri yo'lni tanlasa, tushuntirishga harakat qilaman. Endi bola baribir o'zini fikri bo'ladi, biz ham uni buni deb ota-onalarimiz maslahat berishgan. Lekin nima kasb egasi bo'lsa ham halol yurishini, halol pul topib kelib, menga duo olib kelishini xohlayman, to'g'risi. Lekin iloji boricha men o'zim yuridiska sohasiga kirib, zaks xodimi bo'lish orzuyman, bittasida, to'g'risi. Kelin-kuyovlar zaksda ishlash juda ham yaxshi ko'raman, zaks xodimlarini. Yoki so'r desa bo'lishi edi.
mash kasbga ham qiziqtirib ko'raman agar qizim meni katta bo'lganda hali hozir kasb bilmayman qaysini tanlaydi. Lekin xudo xolasa, lekin o'qitish niyatim bor, chunki men armonim bo'lib qoldi, o'qimadim. Hech qaysi oliygohda bir oliy ma'lumotim yo'q, to'g'risi. Misol uchun ichimda mashtimda qolib ketdi. Hozir olmasa kerak, endi men 39 ga chiqamiz-a. Endi olmasa kerak, lekin o'qish kerak ekan, to'g'risi. Aziz bolajonlar, ukalarim o'qinglar. Qo'lingizdan kelgancha faqat bilim olishga harakat qilinglar. Mana bugungi mana yosh qo'shtirnoq ichidagi hammasini ham, mana qo'shtirnoq ichidagi aktrisalarni ko'rgan holda, sizni qizingiz sizdan so'raganda qaysi sohani egallaysa, qo'rqmasdan san'at sohasini tavsiya qila olasizmi? Yo'q. Men aytamanki, iloji bo'lsa kirgizmayman. Iloji bo'lsa 90% yo'l qo'ymayman san'atga. 90%. Agar yo'q, odam bo'ladi-yu, san'atni jinnisi yaxshi ko'radi-yu, unaqa bo'lsa ilojim yo'q, lekin 90% men yo'l qo'ymayman. To'g'risi. Ha, o'g'lingiz. Chunki san'atda bilasizmi, ey, qanaqa insonlar chiqadi. Qanaqa sizga predlojeniyalar qilishadi. Qanaqa siz glavniy rol o'ynashingiz uchun sizlarga qanaqa harom yo'llarni tavsiya qilishadi. Bu vahshilik. Lekin men u narsalarga bormadim. Meni bitta yutug'im, meni tilim hech kimdan qisiq emas. Hech kimdan, Xudoga behisob shukr. U narsa qiyin san'ati ayol kishi agar irodangiz juda ham kuchli bo'lishi kerak, aytgan atrofiy oila muhitingiz toza bo'lishi kerak-da. Agar men ham ayrimlarga o'xshab, ayrim aktrisalarga o'xshab, liklik buni mashinasida, liklik buni mashinasida, bu brilliant berdi, voy meni yaxshi ko'rar ekan, voy bu meni chet elga olib borib keldi, meni sevar ekan desam, hayotim tugaydi. Men o'zbekman-ku. Ota-onasi bor, qolaversa millati bor-ku. Yo'q, u odam sizga brilliant taqib, sizga tegizga mashina olib berib, ertaga boshqasiga olib bermaydim. Yo'q, gapirmaydim. Men tegizga mashina olib berganman, ikki men bilan yurgan demaydi. Deydi. Baribir deydi. Shuning uchun bilmadim, halol yurish kerak deb o'ylayman. Persiga o'g'limga, o'g'lim yo'q, hozirdan yo'q, san'atni unaqa e'tibor ham bermaydi. Charpalak teleserialiga tushganingizda necha yosh bo'lgansiz? 17 yoshdan oshgan edim, 18 ham deylu. Mana shu filmdan keyin san'at sohasining ichidagilar ham sizga turmushga chiqishga taklif qilishgan? Bo'lgan, bo'lgan, ko'p bo'lgan. Endi patik bola bo'lganmanmi? Qal sevishga e'tibor bo'lmagan qanaqadir san'at yaxshi ko'rardim. Xayolim faqat san'atda raqs kurujogida, san'atda raqs kurujogiga chet tilda borganmiz, festivallarga borardik, raqsda. Shuna qilib bo'lganda, bir sevish bo'lganda, endi bo'lganman, do'st munosabatda bo'lganman, boshqa. Endi hozir o'tirib aytaman, ulsini yaxshi ko'rgan ekan, shular deb o'zingizga o'zingiz aytasiz-da. Yaxshi bo'laydi deb otam keyin tushundim-da, biz u paytlar bilmadim, biz paytimizdagilar u payt ish bilan, o'qish bilan bo'lgan. Soddaroq bo'lganda bugungi kunni qizlardan ko'radingiz-da, baribir. To'g'risi. Hatto maktabda bitta bola qo'limizdan ushlab qolsa, bosh qilsa, uni ko'ziga qaramay, hatto yonimizda ko'proq o'tirib, "Mam, dars nima desa, bir pasa sinfdoshlar yozib, palonchi-palonchi pilus deb yozib ketardi-da, cho'z sal munosabatga. A hozir munosabat yo'qda tursin, kechirasiz. Ochiq munosabatlarga ham to'g'ri qarab qarsak chalib ketishyapti. Oddiy holat bo'lib qoldi. Hozir qaysi biznes sohasi bilan yo'q, qaysi san'at vakili bilan ko'proq yursa shu PR. Anu bilan yuryapti, anu bilan shunaqa bo'lib oddiy qarashyapti. Sizda ham shunaqa gap quloqingizga yetib kelganmi o'zingizga? Bo'lgan. Menda bilasizmi, Ilhom Farmonovga turmushga yurdi deshmagan, Ilhom Farmonov buvijon Ilhom Farmonovga turmushga chiqdi deshgan. Vaholanki biz ko'rmaganmiz ham hayotda bir-birimizdan shu paytlarda vaho gazetada yozib chiqarishgan, hozir esimda yo'q qaysi gazetada, turmushga chiqdi, ular bilan sevishadi deb bizani qo'sh ko'zimizni qo'yib, keyin men borganman, nimaga unaqa deydilar? Men u payt to'yim bo'yotgan payt edi, Ilhom Farmonov akamiz ham o'ylayotgan paytlari bo'lganmi, o'ylanganmi? Ularning ham adalari bor, mendan oldin borib shu gazetachilar bilan urushib ketgan joylari bo'lgan ekanda. Lekin umuman shunaqa gap bo'lgan kelgan, Anvar Sanayev bilan mana kripta chiqdi deb shunaqa bo'lgan, lekin yo'q, eshitmadim keyin. Bilmadim, eshitmadim. Anvar Sobirov bilan munosabatingiz qanday? Voy, Anvar Sobirov bilan aytgancha, ha, xotin deshga, voy, uzr, to'xtang, ismini chiqdi. Anvar Sobirov bilan biz kinoda chiqqanimiz ham, bular er-xotin, sizlar er-xotin, sizlar bir-biringizga juda ham bir mos parasizlar deb ko'pchilik aytadi. Ko'pchilik hatto xo'jayinini o'tib o'tga yursa ham ochiq gapirishadi. Sizlar juda ham parasizlar deb er-xotin ham deshgan, boshqa to'g'ri qabul qildi, meni xalq, bir sotdi.
ishonadi, bosh qiladi. Yo, deb tushuntirib ketaman, lekin bir-bir etib ketaman. O'z munosabatingiz qanaqa? Yaxshi munosabatimiz. Yaxshi, aka-singillar juda ham hurmat qilarlar meni. Anchadan buyon tanisiz-ku. Mana hurmat, shu begona bahordan beri 2005-yildan beri taniyman. Yaxshi, partner sifatida ham, insoniylik sifatida ham, lekin to'g'ri bizadan va syomka jarayonlarimizgina talashuv bo'ladi, urush bo'ladi-ku, o'zaro syomka jarayonida ularning asablari charchagan paytda bo'ladi. Mana asabim charchagan paytda bo'ladi. Lekin bir-birimizni tushunib ketamiz, yaxshi odam. U ham bo'lsa, mana shu film yaxshi chiqishi uchun. Film yaxshi chiqishi. Ular aytadi, "Nargiza, yo'q aytadim, mana qilmay aytam, yo'q ayta qilingiz." Mana shunaqa. Lekin bir-birimizni tushunamiz. Yaxshi odam. Hurmat qilaman. Ana endi siz yaqindan taniganingiz uchun sizdan so'ramoqchiman. Yaqinda ko'rganmiz, ijtimoiy tarmoqlarda tarqagan shuba muammosiga fikringiz qanaqa sizda? Yo, yaxshi, shuba muammosiga. Yo, qanaqa yaxshi, yaxshi bo'lganmi bu? Yo, endi odam kiygisi kelsa kiyaman. Masalan, bular ham kiydilar, Jo'xongirga ham kiydilar. Yaxshi, endi odamlarning munosabatini Anvarga to'g'ri qabul qilishlari kerak edi-da. Odamlar kim nimalar demaydi? O'zlarini asablarini buzib, intervyu berdilar, aytib, bekor beribdilar dedim. To'g'risi, sababi ayrim shu g'ibatchi til bilan yuradigan odamlar arzimaydi o'zingizni oqlashga-da. O'shuncha xo'y kiydim, nima qildi? Men ham kiyaman, u ham kiyadi, mendan keyin ham kiyishadi, nima qildi? Deb etsalar bo'lardi-da. U odamlarni ko'chada gaplarga ahamiyat bermasinlar, u kerak emas. Endi misol uchun muxlislarim degan paytda baribir Begona bahor filmini ko'pchilik ko'rgan va mana shu film el og'ziga tushgan juda ham ko'pchilik ancha muddat shuni ko'rib yurishgan. Hozirgi kunda, bugungi kunda bunaqa kino deyarli ko'rinmayapti desam ham bo'ladi. O'sha paytdagi ma'no mazmunga ega bo'lgan kinolar balki hozir chiqishi mumkindir, lekin bu darajada ommalashib ketmayapti. Shunda muxlis ko'paygan. Bu yerda muxlislarim uyg'onib qolsa yomon bo'ladi degan ichida balki siz ham muxlisingiz bo'lsa kerak, u muxlisingizlar qanaqa muxlislar ular? Uyg'onsa nima bo'ladi?